Falastin juda boy tarixga va madaniyatga ega bo'lgan davlatdir. Unga 3 dindagi insonlar yashaydi. Islom, yahudiylik va nasroniylar. Bu dindagi insonlar uchun katta ahamiyatga ega bo'lgan tarixiy obidalar mavjud. Bugungi kunda Falastin va uning boyliklari butun dunyo bo'ylab odamlarni qiziqtirmoqda va Falastin xalqi o'zining mehmondo'stligi va o'ziga xos an'analari bilan mashhurdir. Salom do'stlar. Siz Milliy bomb kanaldasiz. Falastin haqida siz eshitmagan ma'lumotlarni eshitishga tayyormisiz? Unda biz boshladik. Qadimgi Misr hujjatlaridagi ma'lumotlarga ko'ra, Falastinning asl ismi Peleset deb nomlangan. Falastin so'zi Filistiya so'zidan kelib chiqqan. Falastin davlatiga g'arbiy sohil va G'azon sektori hududlari kiradi. Bu parlament respublikasi, uning 2 poytaxti bor. Ramallah va Quddus. Mamlakatning eng katta shahri G'azon. Hozirda Falastinning aholisi 5 millionga yaqin bo'lib, uning aksariyati g'arbiy sohilda yashaydi. Falastin davlatini hali o'z pul birligi yo'q. Bir nechta valyutalar qo'llanilmoqda. AQSh dollari, Iordaniya dinarlari va yangi Isroil shekellari. Misr funti ham G'azon sektorida muomalada. Falastin barcha arab mamlakatlarining eng yuqori ma'lumotli aholisiga ega. Bu yerda savodxonlik darajasi 92% ni tashkil qiladi. Yoshlarning 33% universitetlarda o'qiydi. G'arb davlatlari fonida bu ko'rsatkich juda past bo'lib tuyulishi mumkin. Ammo biz falastinlik talabalar yashaydigan murakkab haqiqatlarni hisobga olishimiz kerak. Falastinda yerdagi eng past quruqlik O'lik dengiz joylashgan. Bu dengiz dunyodagi eng shur suv havzasidir. Arab tilida O'lik dengiz Bahr al-Mayit yoki Lut payg'ambarning dengizi deb ham nomlanadi. Turizm Falastin iqtisodiyotining salmoqli qismini tashkil etadi. Boshqa muhim sanoat tarmoqlari dekorativ va qurilish toshlarini qazib olish, sement ishlab chiqarish, to'qimachilik sanoati, sovun ishlab chiqarish, zaytun moyi, shuningdek, yog'och uymakorligi va marvarid yodgorliklarini ishlab chiqarish, Quddus toshi deb nomlanuvchi Ohak toshini qazib olish Falastin iqtisodiyotining eng yirik sohasidir. Erdan daryosining g'arbiy sohilida 650 dan ortiq tosh konlari mavjud bo'lib, ulardan 138 tasi Bet Fajarda joylashgan. Mahsulotlarning muhim qismini Isroil, Iordaniya, Yevropa va Shimoliy Amerikaga eksport qilinadi. Asrlar davomida zaytun Falastinning hayoti, madaniyati va urf-odatlarida muhim rol o'ynab keladi. Falastin davlatining dini Islom. Shunga qaramay, Falastinda nasroniylar ko'p. Yangi yil bayrami bu yerda yiliga 3 marta nishonlanadi. Falastinda shuningdek, asosan aprel va may oylarida paydo bo'ladigan go'zal yovvoyi gullar bilan mashhurdir. Falastinda bir qancha yirik yovvoyi tabiat turlari mavjud. Tulki, tog' jayroni, chul echkisi, yovvoyi chuchqa, bo'ri, shoxol, qoplon va ko'chib yuruvchi qushlarning ko'plab turlari mavjud. Sizlarga yetkirmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Kamtarona mehnatimiz uchun o'z laykingizni ayamasdan bosasiz degan umiddamiz. Siz bilan Milliy bomb bo'ldi. Sog' va salomat bo'ling.